Prezident Shavkat Mirziyoyev eng ishongan davlat amaldorlari sobiq MX raisi Rustam Inoyatovning josuslaridir. Bunday aql bovar qilmas iddao bilan Eltuzga maktub yo'llagan shaxs o'zini hukumatda muhim vazifa bajarishini ta'kidlaydi. Hukumatda muhim vazifa bajaruvchi anonim shaxs yo'llagan maktub maqola ikki qismdan iborat. Unda shuningdek O'zbekiston hokimiyatining yuqori eshelonlarida prezident Karimov o'limidan so'ng yuz bergan evrilishlar tahlil qilingan. Eltuz mazkur maktubdagi da'volarning ba'zilarini tekshirdi. Ba'zilariga aniqlik kiritdi. O'zining hukumatdagi manbalari orqali maktubda keltirilgan ma'lumotlarni qisman tasdiqladi. Maktub bilan tanishganlardan biri maqolani yo'llaganlar yangi bosh vazir uchun yo'l ochish maqsadida amaldagi bosh vazirni yomonotlik qilish maqsadini ko'zlagan deya o'z fikrini aytdi. Ayni paytda O'zbekiston boshqaruv elitasining yopiqligi bois barcha iddaolarni tekshirish imkoniyati yo'q. Ammo biz taqdim etilayotgan ma'lumotlarning O'zbekiston kelajagiga ta'siri va potensial ahamiyatini inobatga olib, maktubni boricha nashr etishga qaror qildik. Quyida uning dastlabkisini e'tiboringizga havola qilamiz. Hukm chiqarish aziz o'quvchilarga, ma'lumotlarni tekshirish esa O'zbekiston huquq-tartibot idoralari e'tiboriga havola. Maktub maqola Inoyatovning ayg'oqchilari deya sarlavhalangan. Yilning 21-aprelida prezident Islom Karimov Ixtiyor Abdullayevni O'zbekiston bosh prokurori etib tayinladi. Bosh prokuror vazifasida Ixtiyor Abdullayev qaltis harakat qilmaslikka urindi, chunki uning atrofini o'rab olgan muavinlari sobiq bosh prokuror Rashidjon Qodirov va MXning o'sha paytdagi raisi Rustam Inoyatov bilan yaqin aloqalarga ega edilar. Shaxs sifatida o'ta qo'rqoq va mustaqil fikrga ega bo'lmagan Ixtiyor Abdullayev har qanday buyruqni so'zsiz ijro etishga o'rgatilgandi. Prezidentning davlat maslahatchisi bo'lgan davrda ham hech bir qarorni mustaqil qabul qilmas, Islom Karimov bergan har qanday topshiriq haqida to'g'ri borib Rustam Inoyatov va Rashid Qodirovga hisobot berardi. Xavfsizlik xizmati, prokuratura, Prezident apparati va boshqa vazirliklardagi vazifalarini taqsimlashni amalda Rustam Inoyatov va Rashidjon Qodirov hal qilardi. Islom Karimov stol ustiga qanday hisobot va ma'lumotnomalar borib tushishi ham shu ikki shaxs nazoratida edi. Shavkat Mirziyoyev va uning oilasiga qarshi prokuratura o'tkazgan rejali bosimlar ortida esa bir shaxs, Rustam Inoyatov turardi. Sxema juda oddiy edi. Ixtiyor Abdullayev bosim ko'rsatadi, Rustam Inoyatov esa tiz cho'ktiradi. Shavkat Mirziyoyev yoki oilasi kichik xatoga yo'l qo'ysa yoki qonundan ozgina tashqari chiqsa, Rashid Qodirov darhol bu faktlarni kovlashni boshlardi. Lekin Rashid Qodirovda hokimiyat oliy eshiloniga oid operativ ma'lumotlar yo'q edi. Prokuratura qoshidagi departamentga operativ xizmat sifatida qarash kerak emas. U prokuratura va MX o'rtasida ma'lumot tashuvchi organ vazifasini bajaradi. Shavkat Mirziyoyev haqidagi barcha operativ ma'lumotlarni Rashid Qodirovga yoki Rustam Inoyatovning o'zi yoki uning MXdagi sodiq odamlari berishardi. Bunday holat birgina Rustam Inoyatovga qo'l kelardi. Shu tarzda u Shavkat Mirziyoyevni doimiy qo'rquvda ushlab turardi. U o'ziga qulay fursatda Rashid Qodirovni bir qo'ng'iroq bilan to'xtatar va so'ngra Shavkat Mirziyoyev orqali o'ziga aloqador biznes yoki boshqa masalalarni hal qilardi. Islom Karimov vafotidan keyin boshlangan hokimiyat uchun ichki kurashni Ixtiyor Abdullayev bir chetda qo'l qovushtirib kuzatib turdi. Ammo kezi kelganda eng qudratli shaxslar Zelimxon Haydarov Rustam Inoyatovning fikrlarini qo'llab-quvvatladi. Bosh prokuror etib tayinlanganidan keyin Rashid Qodirovdan farqli Ixtiyor Abdullayev, Shavkat Mirziyoyev, uning oila a'zolari va qarindosh urug'larini ta'qib qilishni to'xtatdi. 2016-yilning sentyabrida Shavkat Mirziyoyev prezident vazifasini ijro eta boshladi.
Xuddi shu paytdan boshlab Ixtiyor Abdullayev prezident ishonchini qozonish yo'llarini izlay boshladi. E'tirof etish kerak, Shavkat Mirziyoyev avvaliga unga ishonchga loyiq shaxs sifatida qaramadi. Ammo keyinchalik muqobil nomzodlar bo'lmagani bois va qolaversa, o'zi va yaqinlari muammolari qayerdan paydo bo'layotgani haqida ma'lumotlar berib turgani uchun Ixtiyor Abdullayevni o'z yoniga oldi. Bosh prokuror Ixtiyor Abdullayev Mirziyoyev va uning oilasiga qarshi Rashid Qodirov to'plagan ko'plab kompromatlarni yo'q qilib tashladi va Shavkat Mirziyoyevning eng ishonchli odamiga aylandi. Ana undan keyin Ixtiyor Abdullayev o'z odamlarini bosh, viloyat va tuman prokuraturalarida eng muhim vazifalarga joylashtirishga o'tdi va bir paytning o'zida o'zi istalmagan shaxslarni yo'q qilib bordi. Endi bosh prokuraturadan faqat Ixtiyor Abdullayevning og'zidan chiqqan ma'lumotlargina Shavkat Mirziyoyevga yetib bora boshladi. Ixtiyor Abdullayevga qarshi Rashid Qodirov tomonidan ko'plab kompromatlar to'plangan edi. Shuning uchun ham Ixtiyor Abdullayev ongli ravishda Rashid Qodirovni ta'qib etmadi. Ixtiyor Abdullayev xavfsizlik xizmatiga rais bo'lib o'tgach, uning o'rniga bosh prokuror etib tayinlangan Otabek Murodov Rashid Qodirovga qarshi kampaniyani sidqidildan boshlab yubordi va prezident topshirgan boshqa vazifalarni ham muvaffaqiyat bilan bajara boshladi. Ammo yangi bosh prokuror bir xatoga yo'l qo'ydi. Otabek Murodov zimmasiga yuklatilgan vazifalar Rustam Inoyatovning qulog'iga borib yetdi. U esa tajribasiz bosh prokurorning karyerasiga mohirlik bilan nuqta qo'ydi. Shavkat Mirziyoyev xavfsizlik xizmatiga rais etib tayinlangan Ixtiyor Abdullayevga quyidagi vazifalarni yuklagan edi. Birinchi, Shavkat Mirziyoyev yaqinlari va davlat mulozimlari orasidagi yollangan agentlar ro'yxatini qo'lga kiritish. Ikkinchi, MXH tomonidan Mirziyoyevga qarshi to'plangan barcha kompromatlarni tozalash va yo'q qilish. Uchinchi, Rustam Inoyatov tayinlagan, unga ishlaydigan barcha mulozimlarni topish va vazifalardan chetlatish. To'rtinchi, Rustam Inoyatov va Zelimxon Haydarovga qarshi kompromat to'plash. Shavkat Mirziyoyev bu vazifalarni bajarish uchun Ixtiyor Abdullayevga ilk navbatda o'z jamoasini tuzishga ruxsat berdi. Muhim postlarga ishonchli odamlarini qo'yib chiqqan Abdullayev prezident bergan vazifalarni birin-ketin bajara boshladi. Shu asnoda MXHning cheksiz qudrat va vakolatlarga ega ekanidan shoshib qolgan Ixtiyor Abdullayev o'z komandasi bilan Shavkat Mirziyoyevni o'z yurug'iga solish va alal oqibat mutlaq hokimiyatga ega bo'lishi mumkinligini anglab yetdi. Buning uchun sekin hisob bilan va xatosiz harakat qilish zarur edi. Ammo maxsus xizmatlarda ishlash tajribasi va vaziyatni chuqur tahlil qilish uquviga ega bo'lmagan Ixtiyor Abdullayev rejasi yashin tezligida chilparchin bo'ldi. Davlat xizmati raisi vakolatlaridan foydalanib, Ixtiyor Abdullayev o'zi va yaqinlari haqida to'plangan ma'lumotlarni ham yo'q qilib tashladi. Eng qizig'i, uning o'zi ham MXHning yollangan agenti edi. Ixtiyor Abdullayev va uning komandasi Shavkat Mirziyoyev va oilasi haqidagi maxfiy ma'lumotlar nusxalarini saqlab qolishdi. Shu bilan birga kelajakda asqotadi degan umidda Shavkat Mirziyoyev atrofidagi ba'zi yollanma agentlar haqidagi ma'lumotlarni ham yashirib qo'yishdi. Ixtiyor Abdullayev komandasi bir yil davomida bu agentlardan mohirlik bilan foydalandilar. Ular bergan ko'plab ma'lumotlar ommaviy axborot vositalariga sizdirildi va turli biznes manfaatlarida foydalanildi. Xo'sh, Mirziyoyev atrofidagi agentlar kimlar? 01. Bosh vazir Abdulla Arifovdan boshlaymiz. Butun dunyoda axborot tizimlari va kommunikatsiyalarga mas'ul shaxslar maxsus xizmat agentlari hisoblanadi. 02. Bosh vazir birinchi o'rinbosari Ochil Ramatov ham MXH tomonidan yollangan. Ularning ikkalasi o'tmishda ham, hozirda ham o'z xo'jayinlariga Shavkat Mirziyoyev haqidagi ma'lumotlarni shipshib turishadi.
ularning xo'jayini bu ma'lumotlarni o'zi ishongan shaxslarga, ular esa ommaviy axborot vositalariga sizdirib turishadi. 03. Zaynobiddin Nizomiddinov MXga yollangan agentdir. U bu sohada ko'p yillik tajribaga ega. Shavkat Mirziyoyev Nizomiddinovni o'ziga bunchalar yaqinlashtirmagan bo'lardi, ammo MXX o'z maqsadiga nihoyatda asta-sekinlik va ehtiyotkorlik bilan erishdi. Bir paytlar Shavkat Mirziyoyevning yordamchisi bo'lardi. U xalq orasida Baxtiyor Shtangist laqabi bilan tanilgan edi. Rustam Inoyatov odamlari uni bir necha bor yollashga urinib ko'rishdi. Ammo tabiatan o'ta qaysar va qaytmas bo'lgan Baxtiyorni o'z tomonlariga og'dira olmaganlar. Biroq DX o'z maqsadiga qanday qilib bo'lmasin erishadi. Yo ularga ishlaysan, yoki umuman ishlamaysan. Rejalari amalga oshmagach, Baxtiyor Shtangistni bir kunga o'g'irlashadi. Eng sodiq odami yo'qolganidan xavotirga tushgan Shavkat Mirziyoyevni Baxtiyorning MX josusi ekaniga ishontirishadi. Shu shaklda MX bir o'q bilan ikki nishonni uradi. Baxtiyor Shtangist Shavkat Mirziyoyevdan uzoqlashtiriladi. Zaynobiddin Nizomiddinovga yo'l ochiladi. Zaynobiddin Nizomiddinov Shavkat Mirziyoyevning har qanday topshirig'ini silliq qilib bajara boshladi. Shavkat Mirziyoyev qanday qilib yoshgina bir yigitning og'ir vazifalarini mohirlik bilan bajargani haqida o'ylab ko'rganmikan? Javob: Nizomiddinovni professionallar qo'llab-quvvatlashgan. Nima uchun ommaviy axborot vositalarida Shavkat Mirziyoyev va oilasi haqida salbiy ma'lumotlar ko'payib ketganini endi ko'pchilik anglab yetgan bo'lsa kerak. Abdulla Aripov, Ochil Ramatov va Zaynobiddin Nizomiddinov o'z xo'jayinlari Rustam Inoyatovning sodiq itlaridir. Ammo Rustam Inoyatov hech kimga ishonmaydi. O'zini himoyalab olish maqsadida Rustam Inoyatov Aripov, Ramatov va Nizomiddinov haqidagi ma'lumotlarning bir qismini Rossiya GRUsiga berib qo'ygan. Abdulla Aripov, Ochil Ramatov va Zaynobiddin Nizomiddinov nima uchun Shavkat Mirziyoyev ishi va uning oilaviy muammolari haqida juda ko'plab salbiy ma'lumotlarni matbuotga sizdirib turishadi. Bu uchlik Shavkat Mirziyoyev, uning xotini, qizlari va kuyovlari xarakterini yaxshi o'rgangan. Salbiy xabarlarni tarqatish orqali Shavkat Mirziyoyev oilasi a'zolarini o'zaro kelishmovchiliklarni hal qilish bilan band qilib qo'yib, ular o'z muammolarini hal qilib olishmoqda. Maktub maqola muallifi davomini yozishni va'da qildi. Maqolada keltirilgan fikr-mulohazalar Iltuzning nuqtai nazarini aks ettirmaydi. Shu bilan birga Iltuz bu maqolada keltirilgan iddaolarni rad qiluvchi yoki to'ldirmoqchi bo'lganlarga ham minbar beradi.